o'z ona yurtlarini tashlab ketishga majbur bo'lgan o'zbeklar ham aynan shu yerga Amerikaga kelishgan. Bir oshiq, vatanga oshiq bo'lib bordim men. Butun xatarli zamonlarda bordim. Ular zarba berib keldi. 100 yilda bu yerda zarba berib keldi. To'tta tilda yozib, o'qib, gaplasha olaman. Javoharlal Nehru va Vladimir Ilich Leninlar bilan shaxsiy muloqotda bo'lganlar. Ey aziz yurtimiz, biz seni tashlab ketayotganimiz yo'q. O'z yurtida och qolib, senga hujum qilib kirib kelayotgan bosmachi ruslar zulmidan qochib ketishga majbur bo'ldik. Yuzlab emas, yuz minglab odamlarimiz o'sha Amudaryoda oqib ketdi. Darvoqa, mehmonimiz 94 yoshdalar. Amerika Qo'shma Shtatlariga dastlabki o'zbeklar 2-chi jahon urushidan keyin kelishgan. Bunga eng asosiy sabab ularga nisbatan sobiq Sovet ittifoqida o'zgacha urushdan keyin urush, ya'ni qatag'on e'lon qilingan. Biroq 1945-yilgacha ham o'z ona yurtlarini tashlab ketishga majbur bo'lgan o'zbeklar ham aynan shu yerga Amerikaga kelishgan. Bunga eng asosiy sabab oktyabr oyida 1917-yildagi inqilob. Aslida bu inqilob emas, balkim davlat to'ntarilishi bo'lgan edi. Va natijada Lenin hamda Trotskiy kabi bolsheviklar davlat boshqaruviga kelishgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar va ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Bugungi afsonaviy mehmonimiz 1930-yilda o'z ona vatani O'zbekistonni tark etishga majbur bo'lgan va bugungi kunda u shu yerda, Virginiyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida, mana shu xonadonda istiqomat qiladilar. Ularning buvijonisi Mehriniso aya 1936-yilda Afg'onistonda eng birinchi qiz bolalar uchun maxsus maktab ochganlar. Qahramonimiz butun dunyodagi eng mashhur sharqshunoslardan biri Ahmad Zaki Validiy bilan eng yaqin do'st bo'lishgan. Biz bilamizki, aynan shu turkshunos olim o'z vaqtida Javoharlal Nehru va Vladimir Ilich Leninlar bilan shaxsiy muloqotda bo'lganlar. Darvoqa, mehmonimiz 94 yoshdalar. Kutib oling, bugungi afsonaviy mehmonimiz Jo'raqori Botako'z. Assalomu alaykum, Jo'raqori aka. Bizni ko'rsatuvimizga, yonimizdagi afsonalar ko'rsatuviga xush kelibsiz. Bilasizmi, men mana shu ko'rsatuvga tayyorgarlik qilayotgan paytimda bir latifani o'qib qoldim. U yerda Kavkaz tog'larida bir qariya yashar ekanda, yoshlari 140 da ekan. Va ko'pchilikni qiziqtirar ekan. Ular shunchalik mana shu 140 ga kirib, lekin xushchaqchaq, yosh, juda bir faol ekan. Undan hamma so'rashar ekan. Siz siringiz nimada? Deganda u aytar ekan. Men sirimni faqat bir marotaba aytishim mumkin xolos. Qachonki butun dunyoning jurnalistlarini men yashaydigan tog'ni oldiga olib kelsanglar, men chiqib mikrofonda bir marta aytishim mumkin. Deganda o'sha qariya bilan kelishib, barcha dunyoning 10 mingga yaqin jurnalistlarini o'sha toqqa borishibdi. Mikrofonni qariyaning oldiga olib borib, shunda berishdi-da, endi marhamat gapiring deyishdi. Qariya aytibdiki, mana hammalarni bitta savol qiziqtirmoqda, mana shu yoshda men o'z shu demak faolligimi qolaversa, xushchaqchaqligimi qolaversa, shunda yosh ko'rinishimni qanday saqlab qolganman. Buni siri juda oson. Hayotim davomida hech qachon hech kim bilan bahslashmaganman. Desa hamma jim-jit qoptidi. Bir yosh jurnalist aytibdiki, bu bo'lishi mumkin emas, bu yolg'on. Desa qariya unga shuna qarabdi, to'ppa-to'g'ri bu bo'lishi mumkin emas, bu yolg'on debdilar. Aytingchi, siz sal kam bir asrlik umrni bosib o'tdingiz va bugungi kunda yoshingiz 94 yoshda. Siz shunday yosh, faol, baquvvat, tetik va xushchaqchaqligingizda siri nimadan iborat? Mani hayotimdagi menga yordam qilgan narsa shu siz aytgan narsalar, xurs sog'liqli, xushchaqchaq yurishga birinchi sabab shuki, xafa bo'lmaslik, birov bilan tortishmaslik, urushmaslik
bu qanaqsa shunday bo'ladi degan gap bo'lsa, unda shuki tavozulik bo'lish. Har kimga tavozu bilan gaplashib, tavozu bilan muomala qilish. Suhbatlarimizdan ma'lumki, siz 1926-yilda Andijonda tug'ilgansiz. Keyinchalik 1930-yillarda oilangiz bilan Tojikistonga ko'chib ketgansiz. Keyin esa 35-36-yillarda Afg'onistonga ko'chib, u yerda u paytda shu Afg'onistonda umuman qiz bolalar uchun maktablar yo'q edi va sizning bu joningiz Mehriniso aya eng birinchi qizlar uchun ikkita maktabni Afg'onistonda ochganlar va o'sha paytda u maktablarda 100 ga yaqin talabalar tahsil olishardi. Endi bizga ma'lumki, aynan o'sha yillarda, ya'ni 35-36-yillarda o'zbeklar birinchi marta Amerikaga ketishni boshlashgan. Siz ham 1996-yildan beri AQShda yashab kelasiz. Amerikaga ko'chib kelgan birinchi o'zbeklar haqida nimalarni bilasiz? Qolaversa, ular kimlar bo'lgan va nima sababdan bu yerga kelib qolishgan? O'sha 2-chi jahon urushidan keyin Germaniyaga asir tushgan o'zbeklarimiz bo'lgan. U o'zbeklarimiz asir tushgandan keyin men Amerikaga ketaman yoki Turkiyaga sig'inaman. O'sha qamoqda turgan vaqtida qutulish uchun shunaqa deyishgan. Amerikani bir qism Amerikani bosib olgan joylardagi o'zbeklarga shu Amerikaga kelish qulay bo'lgan. Amerikaga kelishgan ashular. Ularning orasida o'sha Maqsud Afandi degan bir professor bor ekan. Ergash Buloqboshiga kelgan. Shu odamlar beka kelishganda hammasi bo'lib bir 10-15 kishi ekan. Mana shu 10-15 kishi keyin yil mana hozir New Jersey'dagi jamiyatni o'shalar qurishgan. Bir-birimizdan xabar olib turish uchun bir Turkiston jamiyati bo'lsa, ular qurishgan. Bu 1958-yilda o'sha jamiyat paydo bo'lgani. O'sha davrlarda qurilgan. Keyin o'sha jamiyatni davom ettirgan turkistonliklar bor. Ular bir qismi o'sha Turkiyadan kelishgan, bir qismi o'sha Yevropadan kelganlar yana kuchayib, o'sha ular qurgan ishni davom ettirishgan. Hozirgacha bor. Xo'sh. Endi Amerikaga yana bir bu jamiyat qurgan o'sha mamlakatimizdagi o'zbeklardan ilgari kelganlar ham bor. Ularda eng ilgari kelgani shu 40-45-yillardan keyin kelishgan. 50'ler arası kelgan o'shalar bilaman kelishganligini. Endi undan keyingilar uni o'zingiz yaxshi bilasiz, O'zbekiston ozod bo'lgandan keyin kela boshlashdi. Vaqti ular ilgari kelganlar oz odamlar bo'lgan. Ana keyingi kun biz u yerda ozod bo'lganimizdan keyin chet elga chiqish mumkin bo'lgandan keyin o'sha yerdan bitta yarimda kelishib turgan. Mana hozirgacha ba'zilariga ko'ra 50-60 ming odam keldi. Jo'raqor aka, siz 1950-yillarda Pokistonda yashagan paytingizda urdu tilini o'rganish maqsadida har kuni gazeta sotib olib o'qirdingiz. U gazeta narxi 2 tanga edi. Lekin siz 1 tangaga mana shu gazetani ijaraga olib, har kuni nima bo'layotganidan dunyoda xabardor bo'lish maqsadida hamda mana shu tilni mukammal o'rganish maqsadida har kuni shu gazetalarni o'qirdingiz. To'g'rimi? Ayting-chi, hozirgi paytda nechta tilda bemalol gaplasha olasiz hamda O'zbekiston yoshlariga chet tillarini tezroq va puxta o'zlashtirishlari uchun qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Hozir men 4 ta tilda yozib o'qib gaplasha olaman. Qaysi tilda? Ona tilim birinchisi o'zbekcha, ikkinchisi turkcha, uchinchisi forsi, to'rtinchisi urdu. Endi yarimta chorak bilgan tillarim boshqalar. Xo'sh,
Şimdi yaşlarına dil öğrenişi için hazır bu dillerde iki de en zararlı bize İngiliz dili bu. Demek yaşlarımız ona dilden taşkara? İngiliz dilini birinci öğreniş gereği çünkü şu dünyaya kopra atarka gendil. Şimdi bunlarını kanakıl tezrak öğrenişi için mektepteki mütehassıslarımız her kıl yollar bilen bularga o'rgatyapti. U masalani har kim ham biladi alohida. Lekin meni bilishimcha o'sha maktabdan yoshlarimiz inglizcha dars olib keladi-ku. Uyda albatta uni onasi yo otasi bola bugun qancha o'qiding shu inglizchangdan. Misol gap inglizchani ustiga ketayotgan bo'lsa, qani o'qib eshittirish, eshittirchi deb undan so'rab ota-onasi o'rganish kerak. Kendinin uşa balası yediş gerek ki sen yani bizden sonra şuna ne bana bildiler izde şu İngiliz çetreden bir madde özlere ayeti verip eğer bilmezse balasıdan örgen alıp o bala yarımda yürümde biletken olsa orta mektepteyler uşa dikişliyle kuru alıp bunların özünü östürüp balası uşa mektepten apkigen ilmiye yana bir tilni biladigan odamning yordamchisiga ehtiyoji bo'lsa, ota-onasi shunga o'qituvchilik qilishi kerak. Xo'sh, bolasi ota-onadan ko'ra ko'proq bilsa, u bolasi ota-onaga o'qituvchilik qilishi kerak. Ya'ni bu yerda meni maqsadim o'sha bola ham eshitishi kerak, ham o'zi talaffuz qilishi kerak. Qadimgi Yunonistonda Demokrit degan odam bo'lgan, o'shani bir yaxshi gap bo'lgan. Shu gaplaringiz bo'yicha dotsio dotsium. Yani kimdir o'qitayotgan paytda biz o'zimiz ham o'qib olamiz. Demek farzandlarimiz va yoshlarimiz o'rgangan narsasini ota-onasiga kelib o'qitish kerak va o'rgatish kerak. Hisob berish kerak. Rahmat. Sizni tarjimai holingizni o'rgangan paytimda shu narsani bildimki, siz Ahmad Zaki Validiy bilan shaxsan tanish bo'lgan ekansiz. Endi agarda yoshlarimiz xabari bo'lmasa, bu juda bir ziyoli inson bo'lgan. O'zi turkshunos, sharqshunos, hattoki professor darajasiga yetgan hamda Manchester universitetini faxriy doktori bo'lganlar. Ular ko'plab ziyoli insonlar bilan tanish bo'lganlar va qolaversa Rossiyani musulmonlar markazi byurosini a'zosi bo'lgan. 1957-yilda esa AQShda ko'plab shtatlarda ma'ruzalar o'qigan, qolaversa 58-yilda esa Pokistonga hamda Hindistonga safarlari paytida Jawaharlal Nehru, ya'ni Hindistonning mustaqil Hindistonning birinchi bosh vaziri va qolaversa Muhammad Rizo Pahlaviylar bilan shaxsan tanish bo'lganlar, hattoki Vladimir Ilich Lenin bilan ham shaxsiy suhbatda bo'lgan inson. Endi yana bir shunaqa bir tarixiy faktki, Ahmad Zaki Validiy shunaqa bir O'rta Osiyo to'g'risida juda bir chuqur ilm nuqtai nazaridan bir monografiya kitoblar chiqarganki, o'sha kitoblar keyinchalik Angliyaga, ya'ni Buyuk Britaniyaga va undan keyin Chor Rossiyasiga tushib qolgan va natijada Chor Rossiya mana shu kitoblar orqali O'rta Osiyoni o'rganib to'liq, hattoki shundan keyin O'rta Osiyo davlatlarini zabt etishda mana shu kitoblarga yordam bergan ekan. Chunki ular o'sha milliy qadriyatlarimizni, tariximizni, urf-odatlarimizni o'sha kitob orqali o'rganishgan ekan. Aytingchi, siz Ahmad Zaki Validiy bilan qayerda va qanday tanishib qolgansiz va shu kishi o'zi istamagan holda Chor Rossiyaga O'rta Osiyoni bosib olishda yordam berganidan afsusda bo'lganmi? Men bilishimcha, mana janobingizga arz qilay, 1954'da tanıştım İstanbul'da Zaki Validiy bilan. Tanıştım da inekin Ukşuhan'ın yazgan kitabı var. Türkistan tarihi degen kitap. Bizi Türkistan'ımıza ait katta kitabı var. Öşe kitaptı, özüden alıp, özü bir yerde öşeni okuyam ben. Zeki Damla benim hanımı kip durardı. Türkiye'de? İstanbul'da. Hoş. Meniyem bazen özü çakırıp kiyen. Deyip durardı. O kişi İstanbul Üniversitesi'de Edebiyat Fakültesi'nin dekanıydı. İslam Şinaslık Enstitüsü'ye direktörüydü. Yaşlı adam. Bana üyeleri gelip durardım. O kişiyle yakın alaka bugün. Yakın alaka bugünlüğünün sebebi
Çünkü ben şu okuyucu o şey kitabını okudum. Kitabını okuyanımdan keyin işte benim başta ötken günler kitabı çıkarıyor sebep bugün o. Mavuzu o kişinin özünü hakkında bugün de ben o şey kitabını çukur dikkat kılan okuşumge göre beni şünce köp yıllar o kişi bilen sohbette bu kişimge bilişimge göre o adam Rus'ke bir nesele bir işten, bilgi bir işten taşkarı bu Rusların imperializmine karşı adam bu. Albatta. Bu bir. İkincisi, hali ki öz bilmezden ona kadar yazgan derselerden haberim yok. Eğer şuna kadar ilmi kitap yazgan mesela, ilmi noktayı nezirden yazgan o, o Ruslar bundan siyasi maksatta faydalanıp gitken. Buluşu mümkün. Onu makamadım ama... Kanapı insan var yazgan. Nihayette ama Zeki Veli nihayette yaşlı adam bugün adam gerçekliği var, adam şevendeliği var, insafliliği var, insafliliğini şu derecede ben kayılmam ki o adam bir kurultay kıldı İstanbul'da. Şu kurult 1955'te. Ben hem o şende İstanbul'daydım, bağırdım, aytuğdu özü. Şu vakti de benim 1950. yılda Karaçı'da yazgan bir kitapçam var idi. Şu bütün kurultayda oturgenlerle şimdi kitapçamı çıkarıp etti ki 1950'de dedi. Meyette oturgen mehmanımız göre karı bir kitap yazıp çıkarıptı. Şey yılı cemiyat kuruptı. Hatta şu maksatta biz dedi bu Cürekar'dan dedi, 5 yıl keyin dedi biyette dedi, cemiyat kurdu dedi. Maksat birbirine okşaşınarsa dedi. Şimdi kayıl kaldım Damla'ya ki, mende bir derviş adamlı kitabını tapıp okup, şimdi kurultarda şimdi kürsatıp takdirlenişi gerek. Bu adamdan keyin türemiz biz 5 yıl keyin dedi. Şunu çok takdirliyim. Yine bir müddet ben yazgın hatı da dedi ki, ben Mekke değilim, şaka hatı yazıp dedi ki, Cürekarı, sen ötken küllerini hakkında yürüdün. O şey kitabı bastırıp, ben yürüp sen kelip teydi, ben çok memnun buldum. Sen sözü de sabit kadem, sözü de türgen, sadık yigit eken sen. Çok memnun buldum. Değil mi? Ben yazgan hatı var. Yani ben yazgan hatları da şuna kadar takdirler yazardı. Ben Amerika'ya giden de Harvard Üniversitesi'nde bir yıl konferans bir yeri geldi. Uydaran bir telefonlaşıp durgun dedi. Cürekar'a ötken kunlar asarını siz Arap tilida 1958 yılda bana şunda şekilde çap ettirgansız. Doğru mu? Mana şu kitabı siz aynen Arap tilida çap ettirgan paytingizda qanaqa muammolar bo'lgan? Qolaversa tarix qanaqa? Bu kitobning tarixchasi o'sha Zeki Veli'nin tarixidan bu kitobni o'qidim. O'qigandan keyin qarasam, xalqona so'zda yozilgan, ya'ni katta kichik hamma biladigan oson tilda. Ikkinchisi shu masalalar rahim ichidagi mavzular xalqona. Shu kitobni ko'paytirsam bo'lar ekan deb ko'paytirdim. Bu kitob u zamonlar topilmas edi. Men ko'paytirishdan oldin Zakki Beka dedimki, shu kitobni haqida kitobingizda bor. Shu kitobni asli sizda bormi desam, bor edi, berishing bo'lsa o'qib ko'ray dedim. O'qib ko'rsam nihoyatda menga ma'qul bo'ldi. Men dedimki, endi u zamonlarda bizi Özbek vatandaşlarımız Afganistan'da Tacikleşip getirdi. Ya Paştunleşip getirdi. Pakistan'da Pencabileşip getirdi. Ordulaşip getirdi. Şu tillerde yaksı bile diyor. Ana tillerde dil yok halı var ya. Türkiye'de yani Türkçe gepleşip getirdi. Cakıcaklı. Ya Arabistan'da Arapça gepleşip getirdi. Ben bunlarla mektep kuruşa küçüm yetmezdi. Hem bunlar tarka halde yaşaydı. Bunlara kitap veriş gerek dedim de şu ötken küller menge makul oldu. Onun için bunu bastırışa karar kıldım. İstanbul'a şey karar kıldım dedim ki hatta meblağ gerek bularken münge haracat için.
İneki gibi ben o şey otelimi, mimahanemi sattım. Yakşı yürüp dururken, yakşı oteli de, Çemberli Taş'ta, İstanbul'da, ortası Çemberli Taş'ta. Şunu satıp, şu kitapta bastırdım, şu kitap pul tahillerim. Ama yine İstanbul'da o Arapça basma yok iken. Bunun için ben çitki çıkışım gerekirken. Yine bir de sizce arz kılıp öteyim ki, bu ne için Arap harfi de bastım bunu. Ha, çit eldeki vatandaşlarının savadı, bağrının savadı Arap harfi de çıkardı. Benim maksadım o zamanlarda vatan ile hiçbir münasebetim yoktu, tanımazdım, üyede ahvaldı, bilmezdim ben. Şu bunlar köpçülüğü Arap harfi de. Bu imlası başka olsayım, bu imlanı, bu imla başkaça imla. Eski imlada Arap harfini bilişerdi. Şunun için o şey özlerinin bilgen harfi de şu kitap var yetişsin, bunlar okusun, ana dillerini saklayıp kalsın. Degen maksat da ne ki bununla urunup çet elde çok cahilerde körgen ben şu kitap tapılmaydı. Uzaki veliydi beri oduk, basma hanaga imkan bulmaya kaldı. Keyingi savolimiz. 2013 yılda Toshkentda Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonasi nashriyoti tomonidan sizning kitobingiz nashr etildi, ya'ni Bo'taqo'znoma. Mana shu kitob. Ushbu kitob 365 sahifadan iborat bo'lib, bu kitobga biz ustozimiz Tohir Malik mas'ul muharrir bo'lgan ekanlar. Joylari jannatda bo'lsin. Eng oxirgi intervyularini aynan bizning ko'rsatuvimizga bergandilar. Ustoz Tohir Malikni gaplarimiz juda qiziq edi va har bir bildirgan fikrlaridan yana bir alohida, yana bitta chuqur fikr bildirsa bo'lardi-da. Shunchalik ularning gaplarini biz hamisha e'tibor bilan eshitib, tinglab o'zimizga bir kerakli xulosalarni chiqazardik. Ustoz Tohir Malik o'z intervyularida menga aytib berganlarki, 1991 yilda O'zbekiston mustaqillikka erishgan paytda prezidentimiz parlament minbarda turib mustaqillikni e'lon qilgan va o'sha paytda hech qaysi deputat qarshi chiqmagan ekan. Shunda prezidentimiz deputatlarga murojaat qilib so'ragan ekanlar: nimaga qarshi chiqmayapsizlar? Shundan keyin bir sust qarshi bo'lgan ekan. Jo'ra qora aka, aytingchi, sizning fikringizcha o'sha paytda nega deputatlarimiz qarshi chiqishmagan? Balki ular mana shu mustaqillikka hali tayyor bo'lmagandilar. Balki ular mustaqillik degan tushunchaga hali ega bo'lmaganlar. Balki ular o'sha paytda kommunizm g'oyalariga yaqinroq bo'lganlar. Yoki ular haqiqiy o'zbek ziyolilarining vakillari, jadidchilar kabi mustaqillik uchun kurashmaganlar uchunmi? Nima deb o'ylaysiz? Nima sababdan ular qarshi chiqishmagan? Menimcha buni eng oz sabab sababni kamaytirib aytilsa ikkita sabab bor. Bittasi bizda milliy shuur zaif bo'lgani. Shuurni, ya'ni vatandosh degan bir-biriga bog'liq bo'lish kerak. Man qibasdan degan vatandoshlik tuyg'ularidan kamroq bahramand bo'lganmiz vatandoshlik. Xo'sh, shu shuurlar, yurtdoshlik, vatandoshlik shuurlari kam bo'lgan. Kam bo'lgani nima uchun? O'sha mutolaa bo'lmagani uchun. Mutolaamiz oz bo'lgan. Vatandoshlik shuuri hali shakllanmaganda uncha 100% bizda arab parastlik rivojlaydi. Bitta sababi shu. Ikkinchi sababi qo'rquv bor edi. Ya'ni nasldan naslga, suyagimizgacha qo'rquv bosib ketgan. Sal narsaga qurbon bo'laverganmiz, bo'laverganmiz. Shundan lekin bu hayron bo'lib shoshib qolgan. Qo'rqishganidan bo'lganmi yoki g'aflatda bo'lishgandan? G'aflatda aytayapman, milliy kultur yo'q. Yaxshi bilmaydi. O'zimizni manfaatimizni ham bilmaydi, dunyo sharoitini ham bilmaydi. Sodda odamlar bo'lganmiz. Shunaqa tarbiyalanganmiz. Urus tomonidan shunaqa tarbiyalandik. Bizi avvaldan kelayotgan hushyor zehnimizga, mutolaalarimizga,
Ular zarba berib keldi. 100 yilda bir yerda zarba berib keldi. O'sha zarbalarning natijasida hamon biz shu otilib olqishlay olmadik. Xo'sh, biz agar ko'zimiz ochiq bo'lganda, qalamimiz erkin bo'lganda edi, mash holida bo'lganda edi mamlakatda. Ya'ni Sovetni falon qonuniga qarshimiz falon siz to'g'ri bunaqa gaplar yo'q edi bizda mujodila. Fikriy, mafkuraviy mujodila yo'q edi. Mafkuraviy mujodila bo'lmagani uchun haligi bizning kim bu ishni istiqlolni e'lon bo'lyapti-yu, bu marhalaga ko'tarilyapmiz u shunday muborak fursat kelib turibdi-yu, shu e'lonni qilyapti degan bu gaplarni chuqur ma'nosi yetolmaganmiz. Bir hali qo'rquv suyay-suyay biz o'tirib ketgan birdaniga shu e'londan keyin o'sha bo'lib qolsa nima qilamiz degan gaplar ham bo'lgan. Biri xabarsizlik. Bizdagi kulturning, bizdagi milliy mutolaani milliy ruhimiz kamchiligi, milliy ruhimiz uncha mukammal uyg'onmaganligi. Uyg'ongan narsamiz ham arab ruhida bo'lgan. Ana shuning uchun bu dafatanda hammadan birdan qarsak chiqmagani shundan. Ya'ni bundan 5-6 o'sha yil o'sha fursatdan ilgaridan o'z oramizda shu mavzuda, ozodlik mavzularida gaplashib kelgan odamlar bo'lganimizda edi. Hamon ozodlik nima yu qullik nima farqiga borib chapak chalvalardik. O'rtamizda bir mukolima, mujodila hech yo'q edi. Tushunarli. Demak, o'sha payt 91-yilda bizni parlament deputatlari qarsak chiqmaganligini sabablaridan biri bu qo'rquv. G'aflat, ularni bexabar bo'lganligi va o'sha milliy ruh kerakli darajada rivojlanmagani. Nima deb o'ylaysiz, hozir shu milliy ruh kerakli darajada rivojlanganmi yoki biz hali ham g'aflatda emasmizmi? Hozir dunyo shunday ketyaptiki, shunday tez o'zgarib ketyaptiki, shu har 10 yilda birmi? Har yilimi dunyo bir o'zgaryapti. Ilgari 100 yilda o'zgarardi, o'shani qarin yo asr deylardi. O'sha ilgari 100 yilda o'zgaradigan narsa hozir 1 yilda o'zgarib qolyapti. Shuni farqiga to'liq bormayapmiz biz. Demak, biz haligacha mana shu g'aflatdamizmi? Hozir ham yarim uyg'onganmiz endi. Hali oxirigacha. Yo'q. Oxirigacha uyg'onishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Oxirimizga uyg'onish uchun men shunday fikr qilamanki, aziz do'stim, yoshligimizdan, bir yoshligimizdan shu yo'lga kirishimiz kerak uyg'onish uchun. Jo'raqor aka, sizning Bota ko'znoma kitobingizdagi quyidagi misralar meni e'tiborimni alohida tortdi. Men o'shalarni agar ruxsat bersangiz, o'qib eshitirsam. Vatanni tark etish qanchalar og'ir bo'lgani turkistonliklar Amudaryoni kechib o'tayotib o'qigan quyidagi duodan ma'lum. Ey aziz yurtimiz, biz seni tashlab ketayotganimiz yo'q. O'z yurtida och qolib, senga hujum qilib kirib kelayotgan bosmachi ruslar zulmidan qochib ketishga majbur bo'ldik. Bergan nozu ne'matingga rozi bo'l. Ona yurtim, qaytib ko'ra olamizmi yoki yo'qmi bila olmaymiz. Doimo ko'nglimizda yashaysan. Seni unutmaymiz. Avlod ajdodimiz ham unutmaydi. Endi ulug' Tangrim, bizga marhamat qil. Bizga oq yo'l bergin. Amin. To'lqinlanib ketdi. İşte ahvol bo'lgan. Endi ya'ni o'sha davrlarda yashasak yuzlab emas, yuz minglab odamlarimiz o'sha Amudaryoda oqib ketdi. Yuz minglab. Yo ketayotganda o'q uzildi-yu, otildi, oqib ketdi. Shunday tahlikada otlik o'tib ketdik biz o'sha yerdan. Aytingchi, Jo'raqor aka, hozirda mana o'zbek yoshlarida haqiqiy vatanparvarlik tuyg'usi shakllanish uchun eng zarur bo'lgan 3 omillar nimadan iborat? Bu 3 omildan nima iborat degani, bittasi shu shuki men aqlim olganim shuki uyg'oqlik kerak, uyg'onish kerak. Uyg'onish kerak.
uyg'onish uchun mehnat qilib mutolaa qilish kerak. Mutolaa qilgandan keyin uni bir mafkura asosida o'zida bir ishonch paydo qilish kerak. G'aflatdan uyg'onish uchun kultur kerak dedik-ku endi, kultur kerak. Ikkinchisi bu madaniyat. Madaniyat. Ko'proq ichki madaniyat bo'lsa kerak edi, to'g'rimi? Ha, ichki madaniyat. Ko'pchiligimizda tashqi madaniyat yetarlicha, aynan shu ichki madaniyat bo'lishi kerak. Madaniyat shu darajada bo'lishi kerakki, atrofdan o'rgangan narsamiz u o'zimizda paydo bo'lgan narsa yo, maktabdagi, uydagi madaniyatlariga beki yig'iladi. Shuni yig'indisini ishlab bedi o'zimizni buniyamizga ko'ra madaniyat chiqarishimiz kerak. O'sha milliy madaniyat bo'ladi. Taqlidligi qolmasin, ya'ni ilhomlangan bo'laylik. Hali aynan ko'chirmachilik bo'lmasin. İlhomlanaylik u bekatasha beda ishlanib milliylash o'zimizga ham boshqalardan olgan bo'lsak milliylash har bir so'zimizda, qadamimizda bir milliy osor, milliy ruh bo'lsin. Shunda bizda hamiyat ham uyg'onadi. Uchinchi bizga milliy ruhimizni uyg'otadigan narsa ona til. Har kim bir ona tilini yaxshi bilmaydi, boshqa tillarni ham yaxshi bila olmaydi. O'la o'lguncha pushaymon bo'lib yuradi, yarim odam bo'lib qoladi. O'zini tilida pishiq bo'lsa, inni boshqa tillarni biladi. Endi Jo'raqora aka bizni o'z uyingizga shu yerda Virginiyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida taklif qilgan uchun katta rahmat. Va mana shu yerda biz siz bilan istiqomat qilayotgan yurtda, Amerikada bir ajoyib inson yashab o'tgan Martin Luther King. Mana shu gaplarini butun dunyo biladi, ya'ni I have a dream. Meni orzuim bor degan o'z vaqtida mana shu Martin Luther King. Aytingchi, Jo'raqora aka, sizning orzuingiz nimadan iborat? Meni eng katta orzuim go'zal aziz vatanimning ozodligi poydor bo'lishligi, qiyomatgacha yashashligi. Xo'sh, bittasi. Ikkinchisi mana shu o'zidan yashash bo'lmaydi, o'zidan duo bo'lmaydi. Shu 30 milliondan bittamiz ham vatan mehrisiz yashamaylik. Himmatimiz, insonlik g'ururimiz bo'lsa, katta kishida hammamizda vatan, o'zbek millatini ekovini mehri muhabbati yashashini istayman. Jo'raqora aka, siz eng birinchi butun O'zbekiston respublikasida desa ham bo'ladi. Aynan O'zbekistonga, ona vatanga borgan musofir vatandoshsiz desa ham bo'ladi. Siz 1966-yilda Iordaniyada yashagan paytingizda viza iltimos qilgansiz O'zbekistonga borishga. Endi u paytda O'zbekiston SSR edi. Va siz mana shu vizani adashmasam yarim yilcha kutgansiz va sizni Misrga suhbatga chaqirishgan. Shu suhbatdan o'tganingizdan keyin sizga viza berilgan. Keyin siz 1966-yilda birinchi marta O'zbekistonga borgansiz. Shu yoshligingizda, o'sha 30-yillarda ketgan holda. Endi aytingchi, sizni ko'rib turgan bizni aynan chet elda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz ularga nima degan bo'lardingiz? Mandan ibrat olishsa bo'ladi, vatan parvarlaydi. Sizlar ham shu qandayki mehr muhabbat bilan men vatanimni sog'inib, vatan yo'lida yig'lab bir oshiq, vatanga oshiq bo'lib bordim men. Bu turli xatarli zamonlarda bordim. Fidokorlik qilib bordim, mana kitoblar bordim. O'shalar meni hayotimdan namuna olish kerak. Mana shunaqangi g'ayratli, himmatli, yuraklilik bo'lish kerak. O'sha vaqtida xatar bor edi. Pasha bora olmasdi. Borsam kallam ketadi. Kelsa kesin dedim. Kultur yo'li bilan bordim. Kultur yo'li bilan marhamatdagi zib turib, buni o'ylab ko'rish kerak. O'zlari eshigini ochib berdi, marhamat dedi. G'ayri qonuniy borman. Mana shunaqa yo'llarni topsin edi ular behimmat qilib. Mana hozir yo'l katta. Xizmat qilaman desangiz, qancha jasoratingiz bo'lsa, qancha qobiliyatingiz, kuchingiz bo'lsa qilaveraman. Mamlakatga xursand bo'lib, kula-kula Tangriga shukrlar qilib, vatanga xizmat qilishimiz kerak-da.
Yani uyg'onishi kerak. Jo'raqor aka, hozirgi oxirgi rubrikamiz bu Marcel Proust hamda ko'plab jahon tanigan faylasuflarini so'rovnomalaridan sizga eng asosiy 5ta savol tayyorlab qo'yganman. Iltimos, mana shu savollarga iloji boricha lapidar, ya'ni qisqa javob berishga harakat qiling. Eng birinchisi. Insonni qaysi kamchiliklarini kechirgan bo'lardingiz? Insonni ya'ni eng kechirgan odam shavandalik qilmasdan g'aflatda yurganlarning xatosini kechiradi. Keyingisi. Sevimli 3ta yozuvchilaringiz. Birincisi Ulug' Navoiy Hazrat Alisher Navoiy Hazratlari birincisi buni namuna olish kerak. Xo'sh, ikkinchisi Tosh Muhammad o'g'li Muso Oybek, Muso Oybekning Navoiy romanini yozgan kishi sifatida uni yaxshi ko'raman, o'sha kitobni o'qiyman. Xo'sh, uchinchisi professor Abdurauf Fitratni yaxshi ko'raman. Rahmat. Keyingisi. Sizning real hayotdagi 3ta sevimli qahramonlaringiz. Amir Temur, Bobur, Cho'lpon. Sevimli 3ta kitobingizning nomi. Navoiy romani, Halokat romani. Rabindranath Tagore yozgan buni. Uchinchi kitobim Janna d'Arc, Fransuz hayoti. Va eng oxirgi savol bugunga. Xabaringiz bor, o'tgan yili Amerika Qo'shma Shtatlarini, mana biz yashayotgan davlatda 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi olamdan o'tdi. Va shu odam vafot etgandan keyin 94 yoshda men ularning kundaliklarini o'qib ko'rdim-da va kundaliklarida bir ajoyib gaplarni o'qib oldim. U shunday yozgan ekan. Men bashoratchi emasman, lekin umid qilaman, kelajak avlodlar meni 3ta so'zlar bilan eslashadi. Men adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lganman deb. Ayting-chi, Jo'raqor aka, kelajak avlodlar sizni qaysi 3ta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Yurtini sevgan, xalqini sevgan, vijdoni uyg'oq odam. Katta rahmat sizga. Bilasiz, men suhbatimiz oxirida bir kichkina tilagim bor edi sizga. O'z vaqtida Xitoyni buyuk filosoflardan biri Konfutsiyni shunaqa bir gapi bo'lgan. Aqlli bilan dono odamni farqi juda ham katta o'rtada. Aqlli odam o'zi o'sha muammoli vaziyatga tushgan paytda shu vaziyatdan chiqib ketish yo'llarini o'ylaydi. Dono odam esa mana shunaqa qiyinchilik va muammoli vaziyatlarga tushmaslik yo'lini o'ylaydi. Sizni mana shu intervyudan keyin men haqiqiy O'zbekistonni dono o'g'lon deb bilaman. Shuning uchun men umid qilaman, bizni ko'rib turgan yoshlar ham sizdan ko'p narsani o'rgangan holda mana shunda dono bo'lishadi. Sizga esa sog'lik salomatlik tilab qolaman. Katta rahmat sizga. Qadrli do'stlar, bugungi afsonaviy mehmonimiz Jo'raqori Bo'tako'z. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishganda ko'rishguncha.